Mideadan Gai model Fresh Air havoni almashtirib beradi. Oynani ochmaysa, o'zi ko'chadan havo olib, ichida filtr bor, filtrlab havoni освежить qilib beradi. Mana, Babai o'rniga almashtiramiz. 15 yillik konditsioner. Mideadan Gai modeli, ichida Fresh Air bor. Fresh Air degani, ya'ni ko'chadan havo olib, toza havo qilib, HEPA filtrni qo'yiladi. Фильтровать qilib, ichkarisiga haydab beradi, xudo xohlasa. Eng yaxshi konditsionerlardan bittasi, xohlasa, bo'lishi mumkin. Bugun kelgan eng innovatsion konditsionerlardan bittasi, xudo xohlasa, ko'rishingiz mumkin. O'zini setkalari перфорированный. Buni полный yopib qo'yib, Fresh Airni ishlatsanglar, mana bu yerdan toza havo yoki muzdek havoni mana shu yerdan bo'lib olib chiqazadi, xudo xohlasa. Mana, mashinani порог ga o'xshaydi. Li deylik, masalan, buni. И плюс mana ichida yana bunaqa перфорированный жалюзи si bor, mana, дополнительный. Двойной фильтр, двойной жалюзи, плюс ichkarida yana alohida жалюзи si bor. Havoni olib, tozalab, anaqa qilib, ichida o'zini alohida белка si bor.